Mana bizning bugungi video obzorimizda hamma bilgan va ko'pchilik qiziqqan AX Wallet sayti. Bu sayt orqali biz birinchi bo'lib предложениесini skachat qilib olishimiz kerak. Demak, saytga kiramiz, bizga xuddi shunaqa oyna ochiladi. Xohlasanglar, polniy bu loyiha haqida o'qib chiqsanglar bo'ladi. Ruscha berib qo'ygan, bemalol o'qib chiqishinglar mumkin. Ya'ni rejalarini qanaqa qilib daromad olib beradi, shular haqida ma'lumot olsanglar bo'ladi. Endi biz birinchi bo'lib bu yerdan ko'rib turganinglardek Androidga download tugmasi turibdi. Agar sizlarda eski предложение bo'lsa, yangi предложениeni shu saytiga kirib, ya'ni ofitsialniy saytiga kirib skachat qilib olishinglarni tavsiya etaman. Biz hozir skachat qilib telefon oynasiga o'tamiz. Mana programmasini yuklab olib kirib olganimizdan keyin xuddi shunaqa oyna ochiladi. Agar sizlar bunda yangi bo'lsanglar, birinchi qatordagi Create a Wallet tugmasini ustiga bir marta bosib, sizlar o'zingizlar yangi kashlog ochishinglar kerak. Bu yerda mnemonikka bosamiz, old xonali kod yozib, keyingi qatorda bizga 12 ta so'z beradi. Ya'ni 12 ta so'zni biz kopirovat qilib olishimiz kerak yoki screenshot qilib olishimiz kerak. U bizning kashlogga kiradigan 12 ta sekretniy so'zimiz bo'ladi. Uni hech kimga ko'rsatishinglarni tavsiya etmayman. Demak, orqaga qaytamiz. Bu yerda agar kashloginglar bo'lsa, import tugmasini ustiga bir marta bosib, mnemonik tugmasini bosib, biz kodimizni bu yoqqa yozamiz va 12 ta so'zimizni keyingi ochilgan oynaga yozib, biz hozir o'zimizni profilimizga kirib olamiz. Mana xuddi shunaqa oyna ochildi. Bu yoqqa hozir biz o'zimizni 12 ta sekretniy so'zimizni yozib, import tugmasini bossak, bizga ko'rib turganinglardek kashlogimiz ochiladi. Demak, sizlar agar bunda yangi bo'lsanglar, balansingizda 0 turadi. Mana balansimda ko'rib turganinglardek $32,000 ga teng tokenlar bor, ya'ni AX tokenlari bor. Sizlarga qanaqa qilib olishni ham aytib o'taman. Mana shu video opsiyasida taklif kodi deb yozib qoldiraman. Ya'ni $1000 beradi agar o'sha taklif kodini yozsanglar. Registratsiyadan o'tib, settings bo'limiga o'tib, bu yerda invite bin tugmasi turibdi, ya'ni ikkinchi qatorda. Shuni ustiga bir marta bosib, opsiyadagi kodda mashq yozib bound tugmasini bossanglar, sizlarning balansingizga ham $1000 ga teng tokenlarni beradi. Demak, orqaga qaytib olamiz. Bizga asosiy kerak bo'ladigan bo'lim shu settings va wallet bo'limi bo'ladi. Agar sizlarda ham inglizcha bo'lsa, xohlasanglar bu yerda Amerika mana tilini ustiga bir marta bosib, o'zingizlarga ma'qul tilda qilib olsanglar bo'ladi. Xohlasanglar ruscha, xohlasanglar pastga tushsanglar, ko'rib turganinglardek o'zbekcha ham bor, o'zbekchaga ham o'girib olishinglar mumkin. Demak, biz rus tiliga o'girib qo'yamiz. Keyin sizlarga kirishinglar bilan bu yerda ko'rib turganinglardek tillar oldida Google Authenticator ikonkasi turibdi. Shuni ustiga bir marta bosamiz. Va bizga shu yerda Google Authenticator kodini beradi. O'sha kodni kopirovat qilib olib, hozir screenshotlarda chiqarib qo'yaman. Qanaqa qilib u kodni kiritishimizni, ya'ni pastda ko'rib turganinglardek предложение kirib plus tugmasini bosganimizdan keyin bu yerda birinchisidagi sonni yozamiz, ya'ni ikkita so'z chiqaradi. Birinchisidagini bosamiz va ichiga kiradi. Shunda birinchi qatorga nazivание degan joyga o'zimiz xohlagan nom bersak bo'ladi. Xohlasanglar AX Wallet deb qo'yasizlar va ikkinchi qatorga mana shu yerda, ya'ni programmada chiqargan kodni yoqqa yozib pastdagi tugmani bossanglar bo'ldi. Sizlar Google Authenticatorga ulagan bo'lasizlar. Men уже Google Authenticatorga ulab bo'lganman. Demak, saytda chiqqan yangilik haqida hozir sizlarga aytib o'taman. Ya'ni tokenlarni USDT ga yondirib biz уже pullar ishlasak bo'ladi. Buning uchun ko'rib turganinglardek введение в mexanizm сжигания token AX deb qo'ygan. Shuni ustiga bir marta bosib, sizlar polniy instruksiyani o'qib chiqishinglar mumkin. Agar ruscha tushunmasanglar, bemalol o'zbek tiliga o'girib qo'ysanglar, polniy o'zbekcha bu yerda ma'lumot berib qo'ygan. Demak, ko'rib turganinglardek statistikalarni chiqarib qo'ygan. Ya'ni biz bu programmaga sarmoya kiritib qo'yib kunlik daromad olsak bo'ladi. Ya'ni oyiga biz 25%, 27% gacha daromad olishimiz mumkin. Ko'rib turganinglardek bizga kiritgan sarmoyadan bu tokenlarni yo'q yuboradi, ya'ni yo'q yuboradi. O'sha yo'q bo'lgan tokenlarni bizga USDT ga o'girib balansimizga o'tkazib beradi yoki Tronga o'girib o'tkazib berishi mumkin. Bu yerda ko'rib turganinglardek polniy ma'lumotlarni, statistikalarni o'qib chiqsanglar bo'ladi. Aytib o'tganda o'zbekchada ham bemalol o'qib chiqishinglar mumkin, tilni o'zbekchaga o'girib olib. Demak, ko'rib turganinglardek men bu saytga 100 tron sarmoya kiritdim. Hozir sizlarga qanaqa qilib bundan tokenlarni yo'q yuborib pul ishlashni ham ko'rsatib o'taman. Undan oldin sizlarga sarmoya kiritish ko'rsatib o'tsam. Demak, bu yerdan получить tugmasini ustiga bir marta bosamiz, bizga xuddi shunaqa oyna ochiladi. Xohlasanglar Tronda yoki USDT TRC27 da sarmoya kiritishinglar mumkin. Xohlasanglar BP27 da ham sarmoya kiritsanglar bo'ladi. Misol uchun skaner ustiga bir marta bossak, polniy oyna ochiladi. Xohlasangiz skaner qilib, xohlasangiz pastda Tron TRC20 manzilini berib qo'ygan yoki xuddi shu manzilni kopirovat qilib olib USDT TRC20 manzilida ham sarmoya kiritsanglar bo'ladi. Sarmoya kiritish ham ko'rsatib qo'yaman. Ko'rib turganingizda 10 qatorda men sarmoya kiritganimni video zapis qilib olgandim. Ya'ni Tronga kirib, bu yoqdan отправить через CryptoSet birinchi qatorga bo'lsa, Tron manzilini yozib, ikkinchi qatordan summa va Google Authenticator kodini yozdim. Xuddi shu tariqa videoda ko'rib turganinglardek sizlar ham sarmoya kiritsanglar bo'ladi va 2 daqiqaning ichida bizning hamyorlarimizga pullar kelib tushdi. Bu yerda ko'rib turganinglardek уже 1 Tron meni balansimda turibdi. Demak, buni qanaqa qilib biz investitsiyaga kiritib qo'yamiz, ya'ni har kunlik daromad olsak bo'ladi desanglar, buning uchun mana AI targovla tugmasi turibdi. Shuni ustiga bir marta bossak, ko'rib turganinglardek mana qaysi aktivda qancha daromad beradi
shular haqida ma'lumot olishinglar mumkin. Ya'ni USDTda biza oyiga 23.75 dan 26.25% gacha daromad olsak bo'ladi. BNBda bo'lsa 19 dan 21% gacha daromad olamiz. Tronda bo'lsa ko'rib turganinglardek 20.90 dan 23.10% gacha biza oylik daromad olsak bo'ladi. Shunda hisoblasak bu sayt orqali, ya'ni biza yiliga 350% daromad olishimiz mumkin. Keyin sizlarga aytib o'taman, bu hech qanaqa 5-10 kunlik hype proyekt emas. Bu mana ko'rib turganinglardek realniy долгосрочный loyiha bo'ladi. Ya'ni sarmoya kiritib qo'yib biza oylik daromad olsak bo'ladi. Ya'ni kuniga har doim bizani balansimizga aktivlarni tushirib beradi, lekin ko'rib turganinglardek bu yerda oylik daromadni ko'rsatib qo'ygan. Agar sizlar ishlamoqchi bo'lsangiz, eng katta foiz USDTda bo'ladi. Demak, bizani balansimizda Tronda pul bor, shuni ustiga bir marta bosamiz, minimalniy sarmoya kiritish 100 Trondan boshlanar ekan. Bizani balansimizda 1 bor. Kelinglar biz hammasini yozamiz va bu yerdan bizani Trondagi manzilimizni chiqarib qo'ygan, ya'ni bizani balansimizda 1 Tron qolish kerak ekan. Mana ko'rib turganinglardek, boya ko'rsatib o'tgandek 0.3 dan 1 Trongacha komissiya olish mumkin ekan. Demak, 100 Tron yozdik, bu yerdan kupit tugmasini ustiga bir marta bosamiz, bu yerdan parolni so'rayapti, o'sha parolni yozib qoldiramiz. Mana parol yozganimizdan keyin tranzaksiya выполнена успешно degan yozuv chiqardi. Ko'rib turganinglardek bizani sarmoyamiz уже kiritib qo'yildi. Bu yerda mana aktiv bo'limiga o'tib ko'rishimiz mumkin. Ko'rib turganinglardek mana bizani 100 Tron sarmoyamiz 15.05.25-sana kuni sarmoya kiritilgan. Bu yerdan mana pogасить tugmasini bosib yana balansingizga pulinglarni qaytarib olishinglar mumkin. Ko'rib turganinglardek nakopить прибыль 0 deb qo'ygan. Xuddi shu tariqa sizlar ham bu saytga sarmoya kiritib qo'yib, avtomatik pulni ishlab borsanglar bo'ladi. Endi har kuni bizani balansimizda AX tokenlarini yondirib minus qo'radi va Tron tariqasida bizani balansimizga yana pulni o'tkazib berib turadi. Ko'rib turganinglardek ko'pchilik so'rashgan ekan, qanaqa qilib bu saytdan pullarni ishlab yech olsak bo'ladi deb. Hozirda xuddi shu yo'li ochildi. Agar listing bo'lgandan keyin ham qolgan tokenlarni yech olsak bo'ladi. Buni ham keyingi videolarda ko'rsatib o'taman, ya'ni listingga chiqqandan keyin. Xuddi shu tariqa ishlasanglar bo'ladi. Aytib o'tgandek, taklif kodini ham men описаниеda qoldirib qo'yganman. Kirib yoqsa sizlar ham xuddi shu tariqa pul ishlasanglar bo'ladi. Keyin yana bitta narsani ko'rsatib o'taman. Bu yerda shot AI tugmasi turibdi. Shuni ustiga bir marta bosib, biza bu yerda ko'rib turganinglar to'liq ma'lumotlarni olsak bo'ladi. Binance Coin'da va Tronda biza statistikalarni ko'rib borishimiz mumkin. Keyin o'ng taraf tepa burchida olov tugmasi turibdi. Shuni ustiga bir marta bosib, biza ko'rib turganinglardek AI mexanizmini ko'rib borishimiz mumkin. Ko'rib turganinglardek 7 ruvelli mexanizm bor. 30, 20, 16, 12% chiqarib qo'ygan. Bu yerda to'liq ma'lumot olsanglar bo'ladi. Ko'rib turganinglardek xohlasanglar o'zbekchaga tarjima qilib ham to'liq o'qib chiqishinglar mumkin. Bu yerda aytib o'tgandek mexanizmlarini o'qib to'liq tushuncha olib chiqsanglar bo'ladi. Aytib o'tgandek 5-10 kunlik hype proyektlar emas bu proyekt. Endi yoqsa sizlar ham kirib pul ishlashinglar mumkin, yoqmasa yo'q. Buni hammasi o'zingizlarga bog'liq. Mana ko'rib turganinglardek bugungi videomiz shulardan iborat edi. Agar kimga bu sayt qiziq bo'lsa, sayt silkasi описаниеda va закрепленный kommentariyada bo'ladi. O'tib sizlar ham bemalol pul ishlashinglar mumkin. Demak,